Assalomu alaykum. Mana bizning obunachilarimiz mana Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani Qo'shnor mahallasi Zashkina qishlog'ida qarashli bir oila Sunnat aka Shirniy xonadonida bir fojia yuz berdi. Albatta bu tilsiz yov yong'in hodisalar yuz berdi. Hurmatli meni obunachilarim mana shu bir o'zlarini xolis xizmatlaring bilan bir hojatparvarliklaring bilan bir yordam bunlar için seni misafir yurtgan yurtdoshlarimiz, hurmatli aka singillarimiz, aka ukalarimiz, opa singillarimiz mana shu fojiani o'zlaring ko'rib, hodisa chiqib, xulosa chiqarib, mana shu ishlaringizni so'raymiz. Mana juda bir og'ir fojia yuz bergan. Biz mahalla raisi bilan maslahatlashib, mana shu narsaga video tayyorlashga ijozat qildik. Mana xorat, hurmatli obunachilarimiz, hurmatli uzoqdan musofir aka-ukalarimiz, mana shu holatlarni mana o'zlaring ko'rib, chiroyli xulosalar chiqarib, mana Qo'shnor mahallaga Zashkina fuqarolari juda yaxshi yordam qilibdi. Iloji boricha mana bu yoq tomonni olib qolishga yordam qo'lini cho'zibdi. Bizlar iloji boricha hurmatli obunachilarimiz plastiklar tashkil qilamiz. Plastik kodlarını taşlayımız. Çünkü bir çıraylı müracaatlarımızı dımaş kılıp uzari bir yordam kuruyoruz. Çocuklar işlerini soruyoruz. Bana o zaman Sünnet Aka, Rızat Aka, Sılaga bu facia için Sılaga hıdadan bir küçük kuvvet sabır tüleyimiz. Ben şu opa uzuz, ben şu tafsilatla bir çıraylı halkımızdan, hocat buran halkımızdan bir yordam kuruyoruz. Soruyoruz. Soruyoruz. Nima bo'ldi bu hodisa uchun ularni xalqimizga bir murojaat qilsangiz. Nima tafsilot qilib bering. Uyim yonib ketdi. Uyga yo'q edi. Kimsa yonib bo'lgan ekan o'zi. Sizlardan iltimos. Yordam qilinglar. Hurmatli obunachilarimiz bu mana 2023 yil 20 avgust kunini shu hodisa yuz berdi. Ana Sunnat akamizni boshlariga juda bir og'ir fojia yuz berdi og'aylar. Sizlardan iltimos, hurmatli qishloqdoshlar, musofir yurgan aka-ukalar, tadbirkor ukalarimiz bor mana xudoga shukr. Shu tadbirkorliklar bilan shug'ullanib yurgan aka-ukalarimiz bor. Savdo-sotiq bilan shug'ullanayotgan aka-ukalarimiz bor. Sizlardan iltimos, shu videolarimizga layklar bosib, podpisatsiyalar berib, chiroyli o'zlaringni faol bo'lishlaringni iltimos qilamiz. Iloji boricha yordam beringlar. Xalqimiz juda bir hojatparvon. Nima deydi yana? Bir xotpi xalqimiz hisoblanadi. Shu o'zbek xalqimizdan iltimos qilamiz. Shu videolarimizni ko'rib, podpisatsiyalar bosib, layklar bosib, ko'proq tarqatsa shu narsaga yaxshi yordam bo'ladi bizga-da. Sot tomonidan juda yaxshi yordam bo'ladi. Ko'ringlar videoni, podpisatsiyalar bosinglar. Layklar bosinglar, iloji boricha mana kelib yo'lga chiqqanlarni bir ko'rib ko'rsatdim. Mana hech qanaqa hurmatli obunachilar. Mana hech qanaqa bir nima joy qolmaganda, yaroqli joy qolmagan. Sizlardan iltimos, hurmatli musofir yurgan aka-ukalarimiz, shoimiz Zashkina ahli fuqarolari, shu Sunnat akamizga bir ozroq yordam qilaylik. Qo'limizdan kelganicha patrizatsiyalar bo'lsangiz, layklar bo'lsangiz, shu iloji bo'lsa shu akaxonimizga bir yordam qo'lini cho'zsangiz, sizlardan iltimos. Mana vaziyat mana bu ahvolga. Iltimos. Mana vaziyat mana bu ahvolga. Bugun oqib ketdi-da, Sayyid aka. Juda og'ir fojia yuz bergan degan. Mana qani mana shu xalqimiz, uzoq yurgan aka-ukalar mana shu yordam qilsa, mana bu oilaga ikki oila yashaydi. Hech qanaqa bir yaroqli joyi narsalar qolmagan. Shuomiz ahliga mingdan ming rahmat. Boricha qo'lidan kelgancha mana suv sepib, mana o't o'chirish otryadlar kelib yordam qilibdi. Iloji yo'q, bu tilsiz yov deydilar bu ofatni. Mana shu ofatlar bo'lib mana xalqimiz Sunnat akamizni boshiga shunday fojia yuz beribdi. Iloji boricha sizlardan yana bir bor iltimos qilaman. Qo'llaringdan kelganlaricha yordam qilinglar. Podpisatsiya, layklarni bosinglar.
Biz bu narsaga hozir plastik Sunnat akamizni nomiga ochilgan plastik kartalarimizni maxfiy kodlarini tayyorlaymiz. Sizlardan iltimos, bir chiroyli bir o'zlaringizni fidokorona saxovat pishaliklaringizni bir amalga oshiradigan iltimos bilan sizlarga murojaat qilyapmiz. Bu kun do'stki do'st dushmanni boshiga tushmasin. Zar kadrını zargar biladi, inson kadrını inson biladi deydi azizlarımız. Kelinglar şu bir o'zimiz faol bo'laylik. Bunga bir nima bilan qaramaylik, nozik ko'z bilan. Chiroyli bir yurakdan bir podpisatsiyalar, layklar bosib, iloji bo'lsa ko'proq tarqatishga harakat qilaylik. Ko'proq bizga yordam bo'lsa, mana shu akamizga biz o'zimizni bir beminnat xizmatimizni qilgan bo'lamiz, yordamlarimizni qilgan bo'lamiz. Buyur. Mana qarang, juda katta yong'in bo'lgan tufayli mana yangi o'la mamlaqa kuygan holatda ketgan. Juda katta tabiiy ofat bo'lgan yuz berdi. Faol bo'linglar. Mana mahalla raisi sifatida o'zlarini ham bir mahalla raisimiz ham qishloqdoshlar, hamshaharlar. Mana juda katta talofat yetkazgan Sunnat aka xonadoniga mana 20 kun kechqurun hodisa ro'y bergan. Juda katta yong'in bo'lgan. Hech narsani olib chiqa olmagan uyidan ham hamma narsasi yonib tamom bo'lgan. Endi qishloq vallari, ahlilari yordam qilib, yarim qismini o'chira olishdi. Yarimini yonib ketgan. Endi shunga imkoniyat boricha qomiylik qilsanglar yaxshi bo'ladigan umiddaman. Yomg'ir boshlanmas turib, yopib olishga harakat qilamiz. Endi mahalla nomidan ham harakat qilamiz. Hokimiyat tomonidan ham yordam olishga harakat qilamiz. Endi baribir ko'p ko'l bo'ladi-da endi. Ko'p bilan tezroq bo'ladi. Yaxshi bo'ladi albatta. Shunga harakat qilaylik. Hurmatli hamshaharlar, hamqishloqlar, og'aynlar. Hurmatli hamyurtdoshlar, qishloqdoshlarimiz, aka-singillar, aka-ukalarimiz, faol bo'laylik. Yana bir bor takrorlab aytaman. Layklarni bosaylik, podpisatsiyalar beraylik. Shu akamizga bir o'zimizni beminnat xizmatimizni iloji boricha ayamaylik degan umiddaman. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.